Insonning turmushi halol mehnat bilan farovon bo'ladi. Yurtimizning har bir nuqtasidagi osmon qadar intilgan bino va inshootlarni ko'rib quvonamiz. Dilimiz yayraydi. Mana shunday muhtasham uylar, jamoat maskanlarini ham mehnatsevar xalqimiz o'z qo'llari bilan bunyod etmoqda. Eng asosiysi, o'z ertasini bunyodkorlikda deb biladigan yoshlarimiz hissasi ham katta. Toshkent shahrining Olmazor tumanida bunyod etilayotgan zamonaviy uylar qurilishida So'xlik yoshlar ham mehnat qilishmoqda. Avvalroq prezidentimiz topshirig'i bilan So'x tumanidagi mavjud muammolarni o'rganish maqsadida kelgan ishchi guruhi a'zolari tomonidan ishsiz yoshlar soni aniqlanib, ularni doimiy ish bilan ta'minlash uchun Toshkent shahridagi qurilishlarga safarbar etilgan edilar. Tog'ni ursa tolqon qiladigan azamatlar bugun o'z bilimi va kuchini mana shunday zamonaviy inshootlar barpo etishga sarflashyapti. Biz ijodiy guruhimiz bilan aynan poytaxtning Olmazor tumanida qurilish ishlarida mehnat qilayotgan yoshlar oldiga bordik. Men Farg'ona viloyati So'x tumani G'aznov qishlog'idan Mamajonov inomjon bo'laman. Nima qilyapsizlar bu yerda? Keyin rejalaringiz qanaqa? Endi xudo xolasa hozir ishni boshladik. Betondan ishni boshladik, poydevor qurishdan. Xudo xolasa albatta men xursand bo'laman, bu ishimdan faxrlanaman. Kelajak avlodga shunaqa uy qurib bitirib beramiz, shundan xursand bo'laman. Bu yerda tashkilotchilar quruvchilarga barcha zarur shart-sharoitlarni yaratib berishgan. Texnika xavfsizligi va karantin qoidalariga qat'iy amal qilingan holda ishlar jadal sur'atlarda olib borilmoqda. Yaxshi dam mehnatga hamdam deyishadi. Avvalo sharoit yaxshi bo'lsagina ishda unum bo'ladi. Yoshlarning mehnatdan so'ng dam olish uchun barcha jihozlar yetarli. Ovqatlanish, yuvinish xonalari ham ular uchun shay holatga keltirilgan. Yaratib berilgan imkoniyatlardan mamnun ular. Ammo hozir ko'rib turibsizki, sharoitlarimizni mana bular ko'rishda hamma yo'g'i yaxshi, oziq-ovqatimiz yaxshi, yotoq joy masalasi undan ham yaxshi. Keyin chumulish, yuvinish xonalari hamma narsa bor. Bizda sharoitlar yaxshi. Uyda qolgan yaqinlarning ham dasturxoni but va to'kis. O'z vaqtida oylik maoshlari yetkazib berilmoqda. Mana shunday katta-katta qurilishlarda ishlab, zamonaviy binolar qurishni maqsad qilgandim deydi suhbatdoshimiz. Ishimizni yana bitta zo'r joyi shuki, chet elga chiqmasang, shu yerda ishlasangiz, O'zbekiston ob-havosi uydagilarga yaqin, shu yerda ishlayapmiz. Oyligimiz ham Xudoga beada shukr, yaxshi. Hozircha vaqtda olib, ishlab, ishimizga qarab turib, oylikni berib turishibdi. Shart emas, chet elga chiqib, u yerda qiyinchiliklarni ko'rib kelish. Shu qurilishlar agar bitsa, imkoniyatim bo'ladigan bo'lsa, shu yerdan bitta kvartira olib, men ishlab shu yerda yashasam, mana birdan-bir orzuyim shu. Yana biri esa o'z vataningda mana shunday mehnat qilishning gashti o'zgacha deydi. Ha, biz buyuk qurilishlar ko'rgan xalq farzandlarimiz, bir-birlarimizga yordam qo'lini cho'zib, yelkadosh yashash ham azaliy qadriyatlarimizdan. Eng asosiysi, yigitlarning ruhi tetik, kayfiyati chog'. Ishlarga ulkan zafarlar tilab, ular bilan xayrlashdik.